Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Ko'p akalarimiz ручной сеялка so'rashgandi, ручной сеялка larimizdan yetib keldi. Оптом narxlarda qilib beriladi, ручной сеялка larimizdan keldi. Kimga nechta kerak bo'lsa bor. Original variantidan, tumshug'i uzunidan yetib keldi. 12 размер. 12 размер ga uradigan variantdan yetib keldi. Kimga nechta kerak bo'lsa bor. Narxlari 100 dollardan beryapmiz пачка ga. 100 dollardan qilib beramiz. Ochiq holati mana. Ochiq holati, terilgan holati mana, 12 размер li. Tumshuqlari uzun, kaltalari bor. Bundan kaltalari 1 200 000 so'mdan. Ko'rishlaring mumkin. Mana shular 1 300 000 so'mdan, размер ga o'zgaradi. Oynalari bo'ladi komplekt. 12 размер ligidan keldi, original variantidan. Kimga nechta kerak bo'lsa bor. Telefon raqamlarimizni qo'yib qo'yamiz, telefon qilishlaring mumkin. Manzilimiz Qo'qon shahar, Yangi bozorda joylashgan. Доставка larni kelishilgan holatda chiqarib beriladi. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Ручной сеялка larimiz keldi.